Ba'zilar u haqida juda ham ko'p o'ylaydi. Ba'zilar esa uni tanlashda qiynalishadi. Ba'zida esa uni qidirib topish mukammallik va sinchkovlikni talab qiladi. Ba'zida u oddiy buyumdek tuyuladi va tez topiladi. Usiz hayot bo'm-bo'sh oq qog'ozga o'xshab qoladi. U bilan esa qalbingizdagi tuyg'ularni nazorat qilishga shoshib qolasiz. Xo'sh, u nimaligi xayolingizga keldimi? Mebel. Ba'zida biz faqat divan, kreslo yoki stol izlayapmiz deb o'ylaymiz. Aslida esa biz uyimizga butun boshli kayfiyat qidiramiz. Shinamlik, uyg'unlik, iliqlik bularni faqat to'g'ri joydan topish mumkin. Arka bu shunchaki mebel markazi emas. Bu sizning hayotingizni to'ldiradigan muhit boshlanadigan joy. Arkada har bir burchakda ilhom, har bir rangda esa sizning kayfiyatingiz yashiringan. Endi siz tanlovda qiynalishingiz shart emas. Bizda siz tanlagan hammasi bir joyda, bir ruhda. Arka uyingizni mebel emas, hayot bilan to'ldiradigan joy.